Salam hamiga, sizlar bilan yana Sardor Gang. Bugungi videomizda sizlar bilan PUBG Mobile'ga yangi Ramazon oyi sabitsiyalari qo'shildi. Anaqa mana shu sabitsiyalarimiz missiyasini bajarib, qanday qilib Ramazon oyini chiroyli sovg'alarini olishni o'rganamiz. Mana ko'rishlar mumkin, PUBG Mobile ham Ramazon oyiga atab mana shunaqa zo'r-zo'r sabitsiyalarni qo'shyapti. Menimcha bu juda ham zo'r. PUBG Mobile'ga respekt deymiz va bo'lmasa o'sha videomizni boshlaymiz. Ay, with a gang. Xo'p, bo'lmasam videomiz boshlandi. Videoni boshda hammani Telegram kanalimga taklif qilaman. Telegram kanalimizda har hafta 5 ta royal passli konkurslar bo'lyapti. Yaqinda Ultra bilan birgalikda 70 ming USL, 1-chi o'ringa 30 ming USL, 2-chi o'ringa 20 ming, 3-chi o'ringa 10 ming va yana kichkina USL konkurslarni boshlaymiz. O'sha konkursimizni ham Telegram kanalimizda e'lon qilamiz. Bemalol qatnashishlaring mumkin bo'ladi. Xullas, eng qiziqarli ma'lumotlar, eng so'nggi yangiliklar bizga Telegram kanalimizda. Bo'lmasam biz sabitiyamizga o'tamiz. Sabitiyamizni ko'rishimiz mumkin. Bu sabitiya hamma regionlarga qo'shilgan, o'sha hamma PUBG Mobile global igroklarida bor. Mana bu sabitiyamizning nomi Bazar Ramadan, ya'ni Ramazon bozori deb nomlangan. Bu sabitiyamizni ko'rishimiz mumkin. Juda ham chiroyli ishlangan va bu sabitiyamizning missiyalarini bajarib, ochkolar evaziga mana bu yerda magazin bor. Mana shu magazindagi ajoyib sovg'alarni qo'lga kiritishimiz mumkin. Mana ko'rishimiz mumkin, juda ham udar kostyum mana o'sha qanaqadir arabistonlik urushchilarning kostyumiga o'xshaydi. Oyog'ini qaranglar, fu, что за тяги такие бархатные тяги, ребята. Fu, bosh kiyimi ham zo'r, 1800 ochkoga kostyum, 1000 ochkoga bosh kiyimini olsak bo'lar ekan. Ramkasi ham, avatarkasi ham va eng muhimi mana bitta 100 ochko evaziga orqa fon ham bor ekan. Mana qaqa ras Ramazon bozoriga o'xshagan. Tepada oylar ham bor, juda ham chiroyli ishlangan. Faqatgina 100 ochkoga 3 kunga olasiz, 5 marta sotib olish imkonimiz bo'lar ekan. Ya'ni 15 kunga mana shu lobbida qo'lga kirita olamiz. Qolgan oddiy narsalar, musiqa va klassik narsalar. Bo'lmasam hozir biz sizlar bilan birlikda qanday qilib mana shu monetani yig'ishni o'rganamiz. Xo'p, sabitiyamizni chap tomonda o'sha maxsus belgilarini ko'rishimiz mumkin, ya'ni sahifalari. Birinchi sakrovishi Ramazana. Bu joy faqatgina o'sha yusiga ochiladigan joy, lekin mana shu ruletkaga birinchi marta kirsangiz, ya'ni bu ruletka mana bu ruletkalar qatorida bor. Mana shu yerdan kirsangiz, birinchi marta kirganingizda sizga bir marta mana shu ruletkani tekinga ochish imkoniyati beriladi. O'sha tekinga ochganingizda mana shu yerdagi sovg'alardan bittasi omatingiz kelib qolsa tushib qolishi mumkin. Eng qizig'i mana bu yerda 50 ming popularnostli drakon bor, menga tushib qoldi 10 tali ochganimizda va mana bu yerda Mefitski setlar ham bor, mana ko'rishlaring mumkin. Mefitski kostyum, Mefitski bosh kiyim va chiroyli legendarniy kostyum, mana bu yerda chotki epitski set ham bor. Mana shularda omatlarni kelib qolsa, birinchi urinishda ham tushib qolishi mumkin yoki yusilaring bo'lsa, yusilaringga ochishlaring mumkin. Mana o'sha sabitiyaga boshqa akkauntimdan kiryapman. Mana bitta aylantirish 0 yusi deb qo'ygan. Aytgancha mana bu yerdan o'zimizga kerak narsani ustiga ikkitasini tanlab okay bossak, ularda tushish ehtimolini mana 10 karra oshirib beradi. Qani hozir Guest akkauntimda 0100 ga ochib ko'raman, nima tushyotgan qani. Bosamiz. Ketdi buni. Mana 5 ta bunaqa berdi. Sizlar ham boshqa akkauntlaringizda mana shu ruletkaga kiringlar. Omadlaring kelib qolsa, popularnost tushadi o'zlaringga, o'zingizning glavniy akkauntlaringizga mana shu popularnost jo'natib olasizlar yoki mifik bifik tushib qolsa, akkauntlaringizda o'ynashlaringiz mumkin. Bu mana o'sha prosta test qiladigan Guest akkauntimdi. Bu normal narsa tushmadi. Mana men hozir 2000 USD ishlatdim. 2000 USD'ga shu drakonni va bir-ikki tane silat tushirib oldim, lekin epiklar tushmadi menga. Faqatgina popularnost bilan mana bu 122 ta ochko tushdi xolos. Mana hozir sizlar ham ko'rishlaringiz mumkin, ochib ko'raman bitta o'ntalik, qani nima tusharkan. Tak, ketdi mana. Voy, propus bilan ochib qo'yibman. Mana ko'rishlaringiz mumkin, popularnost va klassikki kesla tushyapti xolos. Va mana bu yerda 120 miqdori oshyapti. Bu degani menga 100 ni qaytarib berishi ham mumkin. Yozib qo'ygan pastda USD ishlatinglar va USD to'liq miqdorda sizlarga omadlaringiz kelib qolsa qaytaramiz. Ya'ni случайный образом bu random tarzda qaytarishimiz mumkin deyapti. Mana bu yerda so'roqchaga bossak, mana bu yerda yozib qo'ygan. O'yinchilar USD'larini qaytarib olishlarini aniq kuni 23 martdan 25 martgacha bo'ladi va 3 kunda ichida o'sha USD qaytadi deyapti. Menimcha USD yoki USD ko'rinishi yoki mana shu sabitiyani qanaqadir ochkosi ko'rinishda qaytarishsa kerak, hozircha noma'lum. Albatta qaytsa uni Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Bo'lmasam ruletkadan chiqamiz va ochko yig'adigan asabiyatlarimiz haqida gaplashamiz. Birinchisi uni poyedinok Ramadana.
Bu joyda mana druzlarimizni chaqirib, mana bu yerda plus belgisi bo'ladi, ustiga bosib druzlarimizni chaqirsak bo'ladi va druzlarimizni chaqirish evaziga ham pastda mana ochkolar ko'rishimiz mumkin. 3 xil ochko bor, bittasi 5 ochko mana. Rahmat. Tengisi 10 mana, tengisi mana 20. Shu tarzda sizlar ham ushbu druzlarni chaqirib, shu ochkolarni olasizlar. Agarda mobboda sizlarda druzya, ya'ni do'stlaringiz bo'lmasa, menga afsuski biz Telegram kanalimizga obuna bo'lasizlar, mana bu yerda kodlaringiz mana, kodlaringizni kopirovat qilasizlar va boshqalarga tashab kod orqali qo'shilishlaring mumkin bo'ladi. Endi esa bizga o'sha o'ng tomonda raqib jamoa qo'shiladi. O'sha raqib jamoa bilan mana bu yerda missiyalarni bajarib kurashamiz. O'sha druzlaringizga hammasiga aytasizlar, missiyalarni bajaringlar, ochkolar yig'ishimiz kerak deysizlar. Hammasini bajarib yutsalaring, mana bu yerdagi 40 ta medalni ham olishlaring mumkin bo'ladi. Xullas, bu o'sha Ramazonda battilni yutsalaring ochko olasizlar va missiyalarni bajarganlaringizga mana shu bitta ikkitalik ochkolarni qo'lga kiritasizlar. Xullas, bu joy juda ham oddiy, druzya chaqirasizlar va battil missiyalarni bajarasizlar. Keyingisi Blagoslaveniya Ramadana. Bu joy ham juda ham oddiy, mana chekramiz. Kirganimizdan keyin mana bu yerda Sabirayti karta degan joy bor. Mana birinchisi shunchaki o'yinga kirib olamiz, mana shu yerda polichit degan yozuv chiqadi, ustiga bosib olamiz, mana olib bo'lganman. Keyingisi ikkinchi kun, ya'ni ertasi kuni sherigimizga ikkita layk bosamiz. Keyingisi shunchaki yangi rejimda bitta match tugatamiz. Keyingisi bitta dushman o'ldirishimiz kerak 4-chi kunda, 5-chi kunda. Yana klassik match druzya bilan keyingisi druzya qo'shamiz. Xullas, oddiy missiyalar 15 kun davomida bajaramiz va mana bu yerdagi o'ng tomondagi so'roqchalarni to'ldirib, qanaqadir sovg'ani qo'lga kiritishimiz mumkin bo'ladi. Agarda so'roqchalar sizlar to'plamasalaring, mana bu yerda druzyalaringizdan so'rasalaringiz ham bo'ladi mana. Druzyaga jo'natamiz. Bo'ldi, zapros ketdi. Agar druzyamizda bo'lsa, bizga jo'nata oladi mana. Yana to'niga jo'natamiz, shunday qilib turib, yana ultraga ham jo'natib qo'ya qolamiz. Mabodo ularda karta bo'lsa, bizga bera oladi. Va kartalarni yig'ib, mana bu yerdagi sovg'alarni olamiz. Mana 3 ta. Mana bu 3 ta missiyani bajarsak, mana bu yerdagi 30 ta bunaqani olamiz. 7 marta 7 kun kirib o'sha missiyasini bajarsak 80 ta olamiz. 11 kunda 140 ta va 13 kunda yana 150 ta ochkoni qo'lga kiritamiz. Mana bu 9 ta joyda to'ldirib ham qanaqadir sirli sovg'ani ham qo'lga kiritamiz. U hozircha noma'lum, albatta to'lsa bilib olamiz. Mana bu yerdan chiqqan narsani mana konvertirovat universalniy karta degan joy bor. Ustiga bitta bosib konvertirovat qilamiz. Ha, ustiga tanlaymiz ekanda mana. Xohlaganimizni tanlab konvertirovat qilamiz ekan mana. Aylanar ekan bo'ldi, nadejnostga aylandi bizda mana. Mana shuna qilib 9 xil tanlaymiz. Mabodo sizlarda 2 ta bo'lsa bemalol druzlaringizga podarka qilishlaringiz mumkin. Endi keyingisi rating popularnis. Bu joyda manimcha ochko yig'maymiz, bu joy faqat donatorlarimiz uchun. Donatorlarimiz o'sha popularnis yig'ib o'sha top 3 talikka manimcha mana bu orqa fondni постоянный qilib beradi, ko'pchilik biladi. Shunaqa popularnis battillar chiqqanda orqa fondni o'sha top 3 talikka beradi. Keyingisi Uraza bayrami. Uraza bayrami 13 aprel kuni boshlanar ekan, mana bu muddat qo'shilib qo'ygan. 13 aprel kuni qo'shilganda batafsil videosini Telegram kanalimizga tashlaymiz. Manimcha u ham oson bo'ladi, qanaqadir bozorchada savdo qilib ochko yig'sak kerak. Hozircha Uraza bayram haqida ma'lumotimiz yo'q. Keyingisi eng oxirgi dardan bittasi kod olishimiz yo'li, mana bu galereya sakrovishi. Mana shu yerdagi mana bu narsachalarni yig'ib ham biz ochko yig'a olamiz. Hozir boshqa akkauntimdan kirib qanday qilib yig'ishni ko'rsatib beraman. Bu akkauntimda o'zi ashdi deganli hammasini olib bo'ldim. Hozirga ko'rsataman. Mana hozir men Guest akkauntimga kirdim. Guest akkauntimda ham mana bor. Guest akkauntimda o'sha O'zbekiston regioni. Kirgandan keyin mana bu pastdagi Izvolchite istoriya tugmasiga bossam va birinchi glava ochiladi. Birinchi glavani kirsak, bu yerda o'sha boboy bir nimalar gapiradi. Propositni bossak, bizga mana bu uni tilloni beradi uzukni. Polishitni bossamiz va 10 ta ochkoni qo'lga kiritamiz. Endi qiladigan ishimiz mana bu sabitiyamiz ekranida mana har xil yonib turgan narsalar bor. Bittasi mana bu mana xarita, mana xaritaga bosamiz, yana galereya sakrovishiga qo'shiladi va yana 10 ta ochko olamiz. Mana bu fanalga bosamiz mana. Fanal deganimiz shu, mana 10 ta ochko beradi mana. Qo'lidagi ovqatga bosamiz, u ham galereyaga qo'shiladi va yana 10 ta ochko olamiz. Mana bu yerda qaychiga bosamiz mana. Qaychiga bosganimiz shu, galereyaga qo'shiladi va mana bu 10 ta ochko olamiz. Osmonda uchib turgan qushga bosamiz va yana 10 ta ochko olamiz. Qolgani nima qoldi? Chekirsak mana bu yerdan fonidan ko'rsak bo'ladi. Hammasini olib bo'ldik. Mana bu ikkitasi mana 3-chi glavada va 5-chi glavada qo'shilar ekan, ya'ni 3-chi va 5-chi glavani sanasi mana 8 aprel va 10 aprel turibdi. Mana shu glavalar qo'shilganda ustiga bosib, mana bu cholga o'xshab gaplashib, o'sha sovg'asini olamiz ekan. Xullas, qolganlarini shu tarzda yig'ib, mana shu mana bu yerdagi yashikni qo'lga kiritamiz. Yashikda ichidan nima chiqadi? Anig'i yo'q. O'sha ochib ko'rganimizda bilib olamiz.
Etkinçe sabitçamızı onu tuman tip pasta kod obmena diyen çöy var mı? Şuraya maksus. PUBG Mobile tumanından bir dediğin kodladı tirpam. Açık o yüksek buladı o kodladı biz. Telegram kanalımızda teşap kıyamız. Abone olup kuyular olardı. PUBG Mobile'de resmi sahifelerde elan kıladı. Biz ise kodladı. Telegram kanalımızda teşap kıyamız. Bir hemen altı tira bu şey koşumça kodladı yam. Kulge kırıtta olaslar. Olas. Ramazan sabitçası şuna kadar sırada import ekiyon. Bir bunol misiyada her günü bacarıp usla bulan. Açıkta sovg'alarga admin qo'llashimiz mumkin mana. O'g'il bolaga ham chat kiritadi, qiz bolaga ham chat kiritadigan legendarni kashtim yoki orqa fonda qo'l yig'ritishimiz mumkin. Ramka ham chiroyli mana. Nima shunaqa skillarda qo'l yig'ritishimiz mumkin bo'lar ekan. Xullas shu tarzda Ramazon sabitlarida qatnashib, zo'r-zo'r sovg'alarni qo'l yig'ritishlaring mumkin. Shu bilan bizning videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Menimcha Ramazon sabitlarini normalni tushuntirib bera oldim. Muhimi qiyin joyi yo'q, o'sha kechasi bo'lsa ham video qilishga qaror qildim, chunki ertaga yangi X kostyum qo'shiladi. Xkostyum qo'shilgan kunda menimcha bunaqa video qo'ysam maqsadga muvofiq bo'lmaydi. Shuning uchun kech bo'lsa kechdan ko'ra kech degan holatda 6-aprel kuni mana shu videoni qo'yyapman. Nima xullas shu bilan bizning videomiz tugadi. Telegram kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlar bilan Sardorgen kanali bo'ldi. Hamma yomad doimo birinchi o'rinda yuringlar.